Assalomu alaykum, kanalimiz a'zolari, YouTube tomoshabinlari. Bugungi videomizda mana shifr so'ragan, o'sha tom xizmati so'ragan aka-ukalarimiz uchun video qilishga qaror qildik. Mana hozir narx-navolari bir qator o'sha qancha material ketadi, barchasini aytib o'tib ketamiz. Bu hozir kvadratlar qancha ustaq, qancha bo'lyapti hozir? 2023 mana dekabr oxiriga keldik. Hozir qanchadir? 45 ming, 50 ming shunday qilamiz. 45 50 ming kvadrat bo'ladimi? Yo, metrga bo'ladimi? Kvadratiga. Kvadratiga 45 50 mingdan bo'lay ekan. Shu fasonlar ham 45 50 mingdan chiqadimi? Bu 600 gram nima deydi o'zi? Qanaqa variant? Xohlagan fason qilib beriladi-da. O'zi Qashqadaryo bo'yicha olasizmi zakasi yo? Qashqadaryo Samarqand bo'yicha ham o'sha masalan viloyatga chiqiladigan bo'lsa yo'l kiralar hisobga olinadi. Azizlar shunga ham e'tibor berasizlar. Bu Qashqadaryo bo'yicha shunaqa narxlar bo'lyapti. Hozir barchasini ko'rsatib o'tamiz. Hozir olib chiqib qancha kvadrat ketgan shunga? 320 320 kvadrat bo'lgan mana shu shifrimiz. Hozir listlarga qaraman, farqlanadimi bu list anonsiga? Ha, 3.5lik list ishlatilgan ha bunga. Azizlar xohlagan fason dizayn qilib berishadi. O'sha patolog xizmatlari ham, o'sha tom shifr qoqish variantlari ham bor. Mana kompleks qilib o'sha ayvonlarni ham qilib berishgan. Mana ko'rib turibsizlar, telefon raqam qo'yamiz, WhatsApp, Telegram ulangan, aloqaga chiqib yurasizlar. Buni boshqacha variantlari ham, slojni variantlari ham bo'ladimi? Narxlari o'zgaradimi yo o'sha narxi o'zgaradi. Shuni ham e'tiborga olinglar azizlar. Hozir shu fasonni 45 50 mingdan qilib berishgan. Mana hozir old tomondan. Qancha bu? Ha, o'tgan yilki narxlar bular azizlar. O'tgan yil bo'lgan. Endi kelishtirib qilib beriladi. Hozir old tomonlarini ham ko'rsatib o'tamiz. E'tibor berasizlar, juda ham chiroyli ishlangan. Ikki yonboshlari ham. WhatsApp, Telegram ulangan raqam qo'yamiz. Aloqaga chiqaverasizlar, bemalol o'sha patkulch qilib berishadi. O'sha shifr variantlari ham bor, patolog pol ishi qurish hammasini azizlar aloqaga chiqaverasizlar. Ha, oddiy shifr az bizla qancha? Ha, konvert bo'lsa 35 ming. U dvuxskatni bo'lsa 30 ming, ha? O'sha barcha xizmatlar mavjud. Mana bunda oddiy o'sha az biz shifrlarni ham qilib berishadi. Narx-navolarni kelishtirib aloqaga chiqaverasizlar azizlar. Kimda qanaqa savollar bo'lsa, takliflar bo'lsa yozaveramiz. Ustakamizga aloqaga chiqaverasizlar. Barcha xizmatlar mavjud, murojaat qilaverasizlar. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar.